Hurmatli kanalimiz a'zolari, xudo xohlasa, yana bir mijozimizdan tushgan telefon taxtayoqlarimiz zakaz qilgan edi. Do'stlar, chiqarib yuborish tarafasidamiz. Ketish mana, xudo xohlasa, 6 dan 7gacha, 7dan 8gacha bo'lgan razmerlardan zakaz bergan obunachilarimiz. Keling, biz ko'rsatib qo'ying nimani. Keling. Xudo xohlasa, mana shu oltilik bo'lsa, mana eng kichkinasi 6. Xudo xohlasa, mana oppoq ko'rinishda. Hech qanaqa yoriqlari yo'q. Xudo xohlasa, mana 5 bemalol. Hozir bir xilda yog'och. Oppoq oppoq mana. Sifatiga gap bo'lishi mumkin emas, xudo xohlasa, mana. Olgan razmeringizni olasizda, umuman yoriq degan narsani o'zi yo'q, xudo xohlasa. Mana. Hatto общий hammasini sekin ko'rsatib qo'ysangiz. Mana 5 yo'q. Bemalol zakaz berishinglar mumkin. Umuman yoralari yo'q. Hop, mana bemalol sekin operatorimiz sal sekinroq yursa-yu, obunachilarimizdan bemalol ko'rib olsa. Mana xudo xohlasa bemalol zakaz berishinglar mumkin. Umuman hech qaysi pachkani ichida yorug'i yo'q. Bu pachkalarimiz bir bog'imiz 5 komplekt, 20 donadan bog'langan. Oppoq oppoq xudo xohlasa ishlarimiz. Endi mana bunaqa jichi pichoq xolchalari bo'ladi, обязательно bo'ladi. Xudo xohlasa bemalol zakaz berishinglar mumkin. Xudo xohlasa bizda bor razmerlar 5lik, 6lik, 7lik, 8lik razmerlar xudo xohlasa hozircha sotuvda bor. 9, 10, 11lik razmerlar ham xudo xohlasa tez kunlarda sotuvga chiqadi xudo xohlasa. Bemalol zakaz berishinglar mumkin. Mana xudo xohlasa. U yorilib qolyapti, boshqa bo'lyapti degan gap so'zlar ham yetib kelyapti bizga. Yorug'ini qo'shib yuboryapsizlar degan. Xudo xohlasa uni umuman yorug'i yo'q. 5 bemalol zakaz berishinglar mumkin. Xudo xohlasa. Mana mana kichkina yorug'cha bor ekan. Bu ham shunday yorug' ekan xolos. Buni ham bir afzala qilib hozir ochib ko'rsatib beramiz xudo xohlasa. Mana aziz obunachilar, mana. Rosa отход joyigacha kelgan xolos mana. Bu yerda razmerimiz tugaydi. Mana, bu yerda razmer tugaydi, ichi ketib qoladi. Buni u yog'i umuman yorilmaydi. Mahsulotlarimiz tol aralashgan terak bo'ldi. Tollarimiz tugab qoldi. Teragimiz ham sifatli, juda chiroyli, oppoq-oppoq bo'lib chiqadi, xudo xohlasa. Mana 200 komplekt zakazimiz xudo xohlasa bugun chiqarib yuboramiz. Qolgan zakazlarni chiqarayotgan paytda bunaqa qilib videoga olish xayolimizga kelmay qolyapti, ishlarimiz zarur bo'lib qolyapti. Shuning uchun to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Mana diametrlariga umuman aldov yo'q. 6 deyildimi, toshni 6 bo'ladi. 7 deyildimi, toshni 7 bo'ladi.